Dollarning rasmiy kursi o'zgardi. Assalomu alaykum aziz muxlis. Agarda bizning kanalimizda mehmon bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni hamda videolarimiz ostida bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 16-iyun kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 54,42 so'mga oshdi va 12.760,21 so'm etib belgilandi. Yevro kursi esa 0,46 so'mga yuqoriladi va 14.704,87 so'm etib belgilandi. Rubl kursi esa 0,88 so'mga ko'tarilib 160,08 so'mni tashkil etdi. Bu xabarni barcha yaqinlarimizga jo'natib qo'yamiz hamda videomiz ostida bir dona like tugmasini bosishni unutmaymiz.